Gentrani tayyorla. Osmonda qushlar uchganda, sog'inib kelgan chog'larda, Hofiz qo'shig'in aytganda. Onani запах. Qilma, mehmondir tanangda bu jon ham, ko'p uchrar yo'lingda yaxshi-yu yomon. Ha, o'g'lim, nima bo'lyapti? Keling, dada. Nima siqilyapsan? Ha, muammolar ko'p, dada. Qanaqa muammo? Dadam sigaret chekishimni bilib qoldi. Man sani ishqing uchun oshiq, hayron bo'laman. Man Hozir. Masam bering aka. Idish so'ragan. Idish so'ra. Nima bo'ldi? Yuklab oldinglarmi? Gaz yutganmi? Yo'q. Sarvar! Ha? Yukladingmi? Hı? Qani Nodir akang? Nariyoqqa ketdi. Bilat, yana yutib yubordim. Chiqarkin bu. Qachon chiqarkin, a? Ha, dada? Nima qilyapsan? Uxlab qolma. Osmonda qushlar uchganda, sog'inib kelgan chog'larda. To'plini to'g'irla. Maqtagan akang mana shu yerdami? Arzon shu yerdami? Agar arzoni bo'lmasa, ikkangni uchirib yuboraman, bolam. Vulkan bermaysizlarmi? Yo'llarga qarang, yo'llarga. Ha, senga yetadi. Ha, паскуда, паскуда. Kelgan chog'larda qo'shig'in Kimdir qaraydi bundaga? Nimadir sashyapti. Keling, aka. Bolam, akfalaring bormi? Shag'al bor. Bir kamas zilla g'isht bor. Kerak emasmi? Pul bormi o'zi? O'tirganimga kichkina ko'rinyapmanmi deyman, a? Ho't qilyapsizlar. Nega atiblar? O'tirganimga kichkina ko'rinyapmanmi deyman. Tugadi.